6000lik narsa turibdi mana shu yerda, 6000. Общий. Калаш красивый. Мне нет, он не нравится. Тем более после этот, это закаленка bu. Но lekin craft qilishga нож ga zo'r bo'ladi. Да. Hop. Mana shu sayt. Hozir chakib oling. Nima Давай qilsam? KFC открою. KFC man o'tgan safar ochdim, bo'lmaydi. И давай там Италия. Италия мафия, спагетти мафия. Спагетти мафия? Ой, блядь, смотри, сколько стоит. 100, Отмена это спагетти 100, мафия. 130 тысяч он стоит, блядь. Man o'tgan safar Что там adashib, есть? Qanaqa дроп bor ichida? Man нахуй. Va, бля. Стоит. Думаю. Потому что нож lar 1000 dollardan qimmat turadi. Hammasi ham emasda. Hammasi 1000 dollardan mana. Yo'q. Mana bular Nomad arzonroq, mana arzon. 300 dollar, 300 dollar, mana bular 500 dollar, mana 400 dollar. Bir xillari 1000 dollar. Prince AWP plus. Короче, mana bu sayt реально сыпет, реально сыпет. Zo'r narsalar beradi. Sip. O'zing ko'rdingmi, 5000 ga 6000 narsa tushirib olganman. Xo'p, nima ochsak bo'ladi 5000 balansga? Ey, anu AKM ochamizmi yana? O'tgan safar men AKM ochgandim, zo'r narsa beruvdi. Mashina beruvdi. Azimov kerak bu yerda, Azimov. Man Night Man manga o'xshamoqchisan-da. Пошёл нахуй, san aloqang yo'q bu yerda. Ketdimi? Ketdi. Bitta ochaylik. И? И? Не. Бля. Ko'rdingmi? Да. Azimov ozgina qoluvdi. Sayt ham bildida, Azimov faqat Suhrob o'yna oladi deb. Sanga ovoz boryaptimi? Boshqa ovoz, посторонний. Да. Ya ебал, oldinda odam bor. Пиздец. Beshtalik ochamiz. Давай. Сколько? 2400. Давай. Но потом balans пиздец bo'ladi. Это Da короче. Bittalik ochaylik. Bundoq qilamiz, bundoq qilamiz. Qani, nima tushdi ekan? Man уже bildim nima tushganini. Nima tushdi? Uf, minus. Ну, minusligini tushundim. Ну, Ko'rding? Да. Ну, дай третий. Последний. Даст, не даст. Пойдем в АП. Сейчас, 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 секунду. Ketdi. Azimov bersaydi. Minus. Ладно. AWP deysanmi? Поток yo'q ekan. Manga Neon var bor ekan lekin. AWPligi слишком Мусор deb bular. qimmatga tushib ketadi. Мусор va qimmatga tushib ketadi. MK ochsa bo'ladi. Qaniydi MK? Mana. Давай, jigar. Mexana pushka bor. Top bilan и man xohlayotgan MCga. Lekin arzonlari ko'p ekan. Давай, была не была. Mexana pushka tushib qolsa. Да, давай смотреть, что она падает. Нет. Чтобы эмоции были. Ko'p minus emas. 100 рублей. Man qayerdan bilyapman, bilasam? Bitta chiqyapti mana. Ай, бля. Ko'rding? Но зато все честно. Лайв. Прямой эфир. Так, петух. Не, нифига yo'q ekan. Вот Так, от золотого цыпленка. вот этого Да. поток. Anaqada bu Давай. Dembele. Hozir bir minut. Bir minut hozir. Так, 4100 balans. 555 ga hozir buni ochamiz. Bitta, keyin 5 ta ochamizmi? Chunki mifiklar ko'proqda. Man вот это, man buni xohlayapman, man buni, man buni. Kim mana buni? Mana bu ham zo'r. Ay, hamma мифик lar zo'r. Mana bundan tashqari bu borda уже. Даже mana anaqalari tushadi, легендарка lari ham. Да. O, mana bu Что, как раз manda bor, кровавый спорт. Окуп da qaysi bir tushsa. Да, mana bular tushsa окуп, по-моему. Да, hozir bitta ochamiz. Дай мифик, дай поток, пожалуйста. Voy. Бля. Olib qolamizmi? Uncha chiroyli emas ekan. Каракули, ну, красивый. Но menda bor-da. Красивый оружие. Ну ладно, bo'pti, olib Ha. qolamiz. Ha, Да, оставим, beshtalik нахуй ketdi. Закрой глаза, давай, ты закроешь глаза, по моим эмоциям узнаешь. Окей, я закрыл. Да, все, все. Окуп, не окуп. Ебать! Ебать! Окупе уже! Поток! На нахуй! Бля, кстати, смотри, глок красивый тоже. Ой, Очень красивый, бля! хорошего качества. И у нас здесь информация за 1600 рублей. Voy jala, VV nima edi? Qanaqa качество edi? Qanaqa? ВВ. Немного Немного поношено. Точно? Да, ВВ. Voy бля, Glock ham немного поношенный. Jalla, mana buni sotamiz. Buni ham sotamiz. Bu карбоновый mi mana bu? Ko'rganmisan? Не знаю, я не играл на таком. Ну, прямо с завода bu, yangi bu. Mana bundoq qilamiz. Оставь, да, вот это дерьмо. У нас поток информации. Двигал. Бля. Поток нахуй. Ko'rasan. Voy бля. Ikkinchi Видео, marta ham уже ko'rasan 5000 bilan yana Ты kirib. глаза закрыл, man. Qara, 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 qara. Я все. Qara, qara. 1600 mana bu уже 2000 va уже 5600 уже yana 1,5. Мы вру, 5600, говорю же, мы в плюсе уже. Уже qaysini ochuvdik boya? Qaysi sen золотой edi, ha? Mana bu edi. Hozir, бля, золотой qani edi? Это то, что я Ha, выбрал, shu который o'tgan safar ham, петушок. o'tgan safar ham mana shu yerda mana bu akam tushuvdi. Видел? Давай, Видел? Яна. Видел мою удачу? Давай yana. Ты именно это. Давай yana. Низкий риск deb o'tdi. Ha, ладно. Qara, yana hozir men ko'zim yumaman, sen reaksiyani tushib olaman, ikki marta ochamiz. Сейчас, подожди, я хочу Дигл посмотреть, который ты выбил. 200 necha dollar turishi kerak u, adashmasam. 100 necha dollarmi? Так. ВВ у тебя было, да? Да. Да. Поток jala сюда нахуй. Дигл, Щас, как щас. раз Диглga поток kerak edi. Полный поток olmoqchi edim. Дай мне немного времени. Bu ko'tlarni qara, streamda anaqa yo'q, reaksiya yo'q jalab kommentariyada. Поток ka. Ko'tda bular подписчик lar, ko't. Xafa bo'lmanglar, rost gap нахуй. А, ВВ поношенный у нас. Поношенный, тоже нормально же. А, ну, Necha pul turar ekan? 30. А, особо чекнул. Ну, у тебя вот это как-то. Давай. Ну, короче, ну, 50 dollardan ko'proq deb, 100 dollardan ko'proq даже. Ну, давай Сейчас yana. авик упадет. Розовый авик, давай, глаза закрывай, открывай. Давай, agar ko'zim yumaman, agar sen reaksiyani cho'g'ilib ketdi. Так, reaksiya что-то jim. Demak, хуйня tushgan. Ну-ка. Но мы не настолько в минусе. Shinobi, нормально mi? Chiroyli lekin. Да, как у меня. Это какого качества не было бы, она бы красивая. Да, давай еще раз. И ko'zim yumdim man, давай. Не, подожди, я для тебя вот так сделаю. Ой, бля. Ye, бля. Плюс? Ай, я в плюсе. E, to'xta. Qanaqa качество ekan bu? Juda chiroyli ekan, menga yoqyapti lekin. FT. Просто из-за того, что я После там думал. полевых. После полевых. E, nima deysan? Mana bundan ko'ra chiroyliroq-da. Qara, hozir men senga ko'rsataman. Ну, я не знаю. Yo'q, qara, mendagidan ko'ra chiroyliroq-da, mana. Mana bundan ko'ra. Da? Qaysi biriga qaraganda? Mana, ko'rsataman mana. Ko'rinyaptimi senga? Yo'q. Hozir. Ha, mana. Mana shundan ko'ra chiroyliroqda, to'g'rimi? Да. Всё. Ну, я вот... Ты на Фамусе не особо играешь. Я бы лучше бы не брал. Sotib yuboraymi? Yana bitta ochamizmikin? Я бы не играл бы на этом. E, man olib qolaman, menga yoqadi. Famas o'ynamasam, зато chiroyli skin. Так, а мы уже все деньги потратили? Да. 26 qoldi. Bo'ldi, mana. Bugungi итог mana shu yerdan boshlab mana. Так, 2000, 5600, 6000, 6700, почти 7000. И все. Нормально же? Это лучше. O'tgan safar 6000 tiqib 5000 narsa, 6000 narsa tushirib oldik. Bu safar 5000 tiqib yana 7000 narsa. Нормально же? Вообще четко. Офигенно. Yo'q, этот сайт реально сыпет. Вообще zo'r beryapti lekin. Mana shu, именно mana shu narsa zo'r beryapti. O'tgan safar ham mana shu yerdan окуп ga chiqdim. Bu safar ham. Mana shuni ochinglar, короче, kim ochsa, man секретный yechsin. Короче, saytni anaqasini man ссылка sini описание da qoldiraman. Bemalol kirsanglar, mana o'zinglar ko'rasizlar. Mana bu yerga keyin trade ссылка bor, qayerda edi? Trade ссылка, mana trade ссылка ga bosib, man o'zim А мы можем... А, Trade ссылка ulaysan-da, "Доступно для продажи" ni bossam, bitta mana "Запросить" ni bossang, chiqarib olasan. Man chiqara olmayman пока что. Mana bitta дохуя skin bo'lib ketgandan keyin, ko'p skin bo'lib ketgandan keyin hammasini bitta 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 chiqarib olaman. Bo'lsa kerak emaslarni sotib, Да. yana Да. bitta open case. Ha, masalan, hozir mana bu turibdi-yu grif. Hozir mana buni chiqarib olaman deylik-da, keyin keyinchalik bu saytda yana мифик tushirib qolsam, keyin inventarda grifonni nima qilaman? To'g'rimi? Тоже. Ладно, давай закругляемся. Всем спасибо. Давайте, всем спасибо. Короче, sayt ссылка si описание da, ochinglar, zo'r narsa, zo'r sayt. Давай. To'xta, у меня напоследок gapim bor. Aha. Bu sayt mandan ham oldin bo'lgan, sandan ham oldin bo'lgan. Mandan ham qolib keyin qoladi, sandan ham keyin qoladi. Din.